Assalomu alaykum, aka ukalar. Mana avtobusimiz, xudo xohlasa, to'lsa to'lmasa yuradi. 5000 rubldan avtobus narxlari. Mana akalarimiz ketyapti. Kimda kim shunaqa avtobuslarda ketadigan bo'lsa, ishonchli nomerlar ekranga qo'yib qo'yamiz. Telefon qilib bog'lanaverasizlar, aka ukalar. Dokument yo'q aka ukalarga ham yordam berib olib ketamiz. Bizda yo'nalishda Krasnodar Toshkent, Sankt Peterburg Toshkent, Moskva Toshkent hamda Moskva Buxoro yo'nalishi bo'yicha ketayotgan avtobuslarimiz, aka ukalar. Hamma sharoiti bor, talabga javob beradi. Bemalol telefon qilib bog'lanaverasizlar. Bu avtobus ichki holati. Mana avtobusimiz. Aka ukalar, mana avtobusimizni holati. Kimda kim shunaqa avtobuslarda ketadigan bo'lsa, ishonchli nomerlar ekranga qo'yib qo'yamiz, telefon qilib bemalol bog'lanaverasizlar, aka ukalar. Reyslar har kuni amalga oshiriladi. To'lsa to'lmasa yuradi bizda. Bemalol telefon qilib bog'lanaverasizlar.